assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga ge xush kelibsiz xo'p bugun bizda yana bitta sotiladigan kanal bor ho'p asosan short yonalda ishlagan o'ttiz talik kanal ichida yetmish puli bor yetmish olti dollar juda arzon lekin kanal абсолютно arzon kanal lekin minuslari bor bilasizlar man kanalni minuslarini ham plyuslarini ham Addu души aytib o'taman qaran boshladik ho'p plyusi kanalda o'ttiz mingta obunachisi bor do'stlar o'ttiz mingta obunachisi bor bu plyusi bu xo'p keyin kanalimiz shu paytgacha 348 yuz dollar pul ishlagan ich yuz qirq sakkiz o pul ishlagan bu plyuslari edi ho'p endi minuslarni ham aytib o'taman qaranglar kanal oldin manimcha uzun video bilan ko'tarilgan chunki ko'rinib turibdi uzun videolar qo'yilgan daromad qilingan hozir auditoriyasini ko'rib o'tamiz qaranglar auditoriya masalasiga e'tibor beradigan bo'lsak qani asosan o'zbekiston rossiya qirg'iziston asosan o'zbek kanali bo'lgan ekan demak yevropa kanaliemas o'zbek kanal ho'p minuslarga keladigan bo'lsak do'stlar kanalda hamma videolar o'chirib tashlangan bitta qanaqadir o'yinmi mana shunaqa bir hozir trend bo'lyapti mana shunaqa holatdagi videolar joylangan bir yuz oltita bir yuz o'n eng ko'p ko'rigan bir yuz oltita bir yuz o'nta bo'lib turibdi bu o'n ikkinchi avgustda joylangan ekan bu nima uchun prosmotr kam degan savol bor shu bitta narsani bilish kerak youtube video o'chirilsa statistika tashlaydi do'stlar любой kanal shuni videosini o'chirib tashlanglar kanal minusga kiradi shuning uchun kanal do'stlar minusga kirgan oyiga saksonta odam chiqib ketyapti to'qson kunga nisbatan shu o'rtacha oyiga sakson to'qqiz soti odam chiqib ketyapti ekan oyiga lekin mana ko'rib turibsizlar pul ishlagan daromad ko'rgan vaqtida ikki ming yigirma ikkinchi yilda demak нормальный доxod ko'rgan kanalda mana ikki ming yigirma ikkinchi yilda pul ishlagan egasi aytdi mana mana kuniga qancha bir dollar sha atrosia ishlay yurgan ekan egasi aytdi shu kanal pul ishlash tizimi o'chib qolgandan keyin ishlatgim kelmay qoldi videolar ochirib tashladin chunki brod videolar bo'lgan shuni hisobiga videolar o'chirilgan bu kanalni faqat va faqat staji bor odam olishi kerak stajingiz bo'lsa qo'limdan keladi nima qilib bo'lsam ham yurg'izib olaman eplab ketaman video qo'ysam просмотр bo'lmasa ham roziman degan odam bo'lsa man qo'limdan keladi degan odam olsin lekin yangi boshlaganlarga man tavsiya qilolmayman chunki bu staj kerak chunki short shorts qo'ygan ekanlar oxirgi paytlarda sal statistika tashlaganda buni reklama qilib пrosтa plyusi sizlarga o'ttiz mingta obunachisiz bor do'stlar realni gap o'ttiz mingta obunachim bor deb ishlaysilarda bunay bir o'tiz minga obunachim bor masalan siz famlia qo'yib qo'sanglaro'ttz mingta obunachim bor uchun bor shunaqa kanal bu lekin statistikasiga mehnat qilish kerak do'stlar от души mehnat qilib video qo'yib harakat qilish kerak tushunarli shunda xudo xohlasa statistikasini ko'tarib olsa bo'ladi trendagi videolar qo'yaverish kerak reklama qilaverish kerak xullas staji bor odam bo'lsa buni tushunadi staji borlarga sotamiz ho'p do'stlar ichida buni rus atsensi bor ekan o'zbek atsens emas rus atsensi bor ichida yetmish olti dollar puli ham qolib ketgan lekin aktiv anaii sen ham nima desa bo'ladi не bo'lib qolgan hozir davom etamiz xo'p davom etamiz do'stlar bu kanalimizda rus adsense adsense hamda rushamda bo'lib qolgan lekin ayrimlar masalan pulni yechdik deganlar ham bor lekin man yechganim yo'q realii o'zbekistonda sinab ham ko'rmadim shuning uchun bu pullarga kafolat bermayman endi masalan kimdir staj bo'lsa balki yetmish ol yechib olar balki lekin men buni yecholmayman to'g'risini aytaman staji bor odam bo'lsa bunaqa yechganlarni ham eshitganmiz o'shalar masalan yechib olsa kanal deyarli tekinga tushadi mana qaranglar yetmish olti dollar qancha bo'lyapti man yetmish olti dollar to so'm mana qaranglar yetmish olti dollar to'qqiz yuz qancha bo'lyapti man kanalni bir million ellik ming so'm qo'yib 1 bir milliondakana bir million ellik ming so'm qo'yib qo'yamiz конкретно oladigan odam bo'lsa telegraman aloqaga chiqamiz sotamiz faqat aytib qo'ya staj kerak yanakei manga anaqa qilmanglar yurmayapti yurg'izaolmayapman bu staji borlar uchun yangi boshlagan blogerlarga emas yangi boshlagan blogerlar ikki yuz ming to'lov qilib darsga go'ylar cчетки yuradi kanalda bu staji borlar uchun tushunarli staji bor bo'lsa lekin yutib ketadi man yetmish dollar pulni yechib olsa kanal tekingacha kanal narxini aytib o'tdik qancha dedim bir ming yeah. bir million ellik ming so'm tariq oladiganlar telegramdan yozamiz salomat bo'ling